Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yana ish bosh so'z boshlar ekanmiz. Hozirgi zamonaviy avtomobillarni boshqaryapmiz. Shuningda o'ziga yarasha qancha zamonaviy bo'lsa, o'zining injiqliklari va buni murakkabligi tobora ortib borar ekan. Mana bu avtomobillar hozir elektromobil. Elektromobillarni ko'pincha zaradga qilish mobaynida juda bir qattiq ko'pchilik qarshilikka duch kelamiz. Ular 80-60% ga borganda ko'proq tashavoradi. Nima uchun? Nima uchunki bu yo simi noto'g'ri yoki bo'lmasa o'sha simdagi mis miqdori noto'g'ri. O'sha ko'pincha o'shaning uchun oldingi safar aytgandek biz sizlarni ogohlantirik. Mislani, simlarni olayotganda iloji borsa sertifikati borlardan olinglar. Ayniqsa quyosh batareyalarni o'rnatmoqchi bo'lganlar ham mis simlarni olayotganingizda albatta ularning sifatiga e'tibor berasiz. Demak, siz bilan elektromobilning nimalarni davom ettirar ekanmiz. Hamma 90% elektromobillarni hammasi hattoki shu qadar murakkabki ovozlik buyruqlarga ham bo'ysunadi. Bularni yana bir murakkablik tomonlari juda ko'p. Endi buni birma-bir aytishi o'zi vaqti soati albatta kelib qoladi. Shuning uchun mana hozirgi elektromobil, ya'ni butunlay hamma nimalarni avtomobillarning avtomat korobkalarining ularni o'ta murakkabligi va o'zicha bir ajoyib bir hali xislatlari, xususiyatlari borligini aslo esdan chiqarmaslik kerak. Mana bu ko'plab mana avtomat korobkani o'tirishganda meni boshlamga ishlasa bo'lmayapti-yu, mana yurdim. Xohlaganimcha qo'l yuraman. Bu o'zining ishi albatta. O'zining ishi. Mana hozir yana bir marta avtomat korobkaning o'rnidan siljish nimasi, yurib ketish nimasini va parkovkaga qo'yish va to'xtash holatlarini yana bir marta aytib o'tamiz. Marhamat, e'tibor bering. Mana bu elektromobil. Elektromobil bo'lsa, juda ko'p xususiyatlari bor o'ziga yarasha. Mana hozirgi holatda parkovkaga turibdi. Parkovkaga turganda mana bu holati mana bu holatini masalaga davom ettiraman. Rolga o'tir. Rolga o'tir. Rolga o'tir deb mana e'tibor bering. Hozir parkovkada turibdi. Siljish uchun albatta tormozni bosamiz va dekka urildi. Dekka urildi. Endi mana biz hozir yurish nimasini masalalarga o'rnidan silishi, siljishi yana bir qator aytaman. Mana siz yurib ketyapti deb tasavvur qilasiz. Yurib ketayotganda avtomobilning albatta to'xtash uchun tormozni bosasiz. Tormozni bosgan holatda bosib tursan tormozni, bosib turgan holatda mana avtomobilning ne holatiga olib kelasiz? Neutralga. Keyin tormozni qo'yib yuborasiz. Tormozni qo'yib oldingiz. Mana bu to'g'ri bo'ldi. Agar siz bularni ko'proq deda ushlab tursangiz, turadi. Ammo avtomat korobkalarining yo'q nimasi atmosferasi kuchayadi, avtomobillarning tezda ishdan chiqishiga sababchi bo'lib qoladi. Yana qayta aytaman, siljishda ham xuddi shunday. Tormozni bosasiz, tormozni bosgandan keyin o'sha dega urib yoki bo'lmasa neutralga urib to'xtatasiz. Ko'plar mana dega uradi, shu holatda tormozni bosib turadi. Bu mumkin emas. Uzoq vaqtgacha mumkin emas. 1 minut, 10-15 sekund yo 1 minutgacha mumkin. Atak uzoq vaqt turishi yoki bo'lmasa darrovoq parkovkaga urish mumkin emas. To'g'ridan to'g'ri parkovkaga hech qachon urmang. Uning uchun parkovkaga urish uchun albatta yana dega qaytarib nega urasiz? Nedan inay keyin tormozni bosib parkovkaga urasiz. Mana shu holatlarni siz takrorlasangiz, yana bir marta qayta takrorlab, Rahmatullaxon siz ham o'rganing, mana shu gapiring, odamlarga foydangiz tegsin. Qani gapirib bering. Xo'p, birinchi o'rinda parkovkada turibdi mashinamiz, ko'rishingiz mumkin. Xo'p, endi mashinamiz harakatlanish uchun birinchi o'rinda neutralkaga urildi. Xo'p, neutralkaga urildi.